ondan müstakam hale basın. Atın bize. Çekiyor şu bankı olsun. Kahramanlı kardeşim. Hürmetleri buyurun. Hürmetleri buyurup yek yaş baktı olsun. Razı eylem. Sizler de mi getirsin? Yeni şey atamadı mı böyle de? Bugün vaqtda sohbatda ovlaringiz muborak bo'lsin. Kelgan kelinimiz qutlug' qadam bo'lib kelgan rost bo'lsin. Azamatjon bilan baxtli bo'lsin degan gulni suratga saylarni oshib qo'ysangiz sizlar. Ana shu gulni yerimda ana udun bora. Kelinimizning qo'lidan ana qo'lchaqlarni farzandlik qabul qilamiz. Ana shu yerdagi qo'lchaqlarni ko'targan xolamizni ko'rdim, ana xolamizni ko'rdim. Bir allalarni aytib qo'ysalar, ayollarga kelib salomlarni. Kelinlarimizni boshimiz qahramon aka Azamat to'ylari muborak bo'lsin. Kelin muborak bo'lsin, nevara to'ylarga yetkazsin. Anaqa toyxonaga ichim ketmadi mi? Yo'q edi. Ha, allalar ha? Ha, rahmat. Qadimgi allalar ana. Ana kelinqiz o'rganib oldingiz xudo xolasa. Ana farzandlaringiz dunyo yuziga kelganda ana shu chiroyli allalarni aytib farzandlaringizga kamolga voyaga yetkaza olasizlar. Yangachoqlar kelinqizlar tayyormizmi? Kelin salomlarini boshlaymiz. Bismillahir rahmonir rahim. To'rt fasl ham yoz bo'lib ketadi. Uyun kulgi soz bo'lib ketar. Hamma havas ila qarashar xonadonga kelin kelganda, kelin chiroyli juftdan yig'ilib ta'zim qilganda, juftdan yig'ilib chiroyli ta'zimlarni qilamiz. Kelin qizimiz chiroyli ta'zimlari. Otalarim duoda baxtli bo'lsin der, onalarim duoda taxli bo'lsin der. Kelin kuyov bir-biriga vafo ahli bo'lsin der. Xonadonga kelin kelganda, kelin chiroyli ta'zim qilganda nega quvonmasin qayin onasi, axir quvonchdan to'lgan ko'ngil xonasi yangrab ketar baxt taronasi. Xonadonga kelin kelganda, kelin chiroyli ta'zim qilganda qutlab kelgan bugun hamma to'yingni. Ushalganidir bugun orzu uyingni. Assalom deb yigitga hurmat ayla yangi tushgan uyingni. Ostonasi oltin bo'lgan xonadoningizga chiroyli ta'zim qilib qo'yamiz. Dunyo ko'p qadimdir, tarix ham uzoq. Ko'ngillardan bugun g'amlardir yiroq, barchamizni yaratgan ul qodir Alloh, Alloh nomini eslab. Odam ota otamiz momo havo enamiz, payg'ambarimiz eslab, ul zotlarimiz eslab chiroyli ta'zimlarni qilib qo'yamiz. Kering azizlar, bugungi ana shunday davrlarimizni ko'rmaylik, baxtli kunlarni ko'rmaylik degan yaqinlarimizni, otalarimiz, onaxonlarimiz, akalarimiz, opalarimiz bir bir yo'q deb bo'lsak, zero ruh ravonlari tegramizda aylanib quvonat uchib yurgan bo'lsa ajabmas. Ezo zamon kerak ular borida yursalar bo'lmasmidi tiriklar qatorida. Oramizda yo'q endi qoldi hamma yodida Rimboy otamizni, Ziyodaxon enamizni, Qurbonoy enalarimizni esa ta'zim qilib qo'yamiz. Yonimizda bo'lganda qovun o'rga to'lardi, munavvar bo'lib olam zarrum bo'lga to'lardi. Qo'l ochib duoga sizni bizga duo qilgan bo'lardi. Mana men otamizni, Sharifaxon enamizni, Alisher akalarimizni esa ta'zim qilib qo'yamiz. Yaxshi bo'l deb qayta-qayta nasihatlar ayta-ayta endi qoldi o'zlari qayda O'rozboy akamizni, Soliy akalarimizni, Munavvara chechalarimizni, Omonboy akalarimiz, ana qayin onamizning ustozlari, ana shular yaqinlarimizni esa ta'zim qilib qo'yamiz. Ko'p esa mana otam aytgan so'zlar ana. Onajonim munisgina ko'zlarim endi qaydan topay, qaydan izlay izlarim. Ana shu marhum va marhuma yaqinlarimizni esa yana bir bor ta'zim qilib qo'yamiz.